Assalomu alaykum. Qadirli podpechiklar. Bugungi syomkamiz bo'ladi. Yog'och bozor ketib qolgan ekan bu. Bugun tushuntirib, chizimdan bu. Shu birinchidan bo'ldi bu. Oqshom bir joyda so'rab o'tirdim men, kommentariya qildim. Qaltir chepiramiz. Yasa svetdan 58 000 so'm. 58 000? 58 000. Qaytib kelishda berdi. 15 ga 5, 120 ming so'm. Rekalar 23 ming so'm, 25 dan. Undan keyin 13lik. Ha, tumaloq taxtalarni o'ralari 13lik. 13lik, ha? Ha, 13lik. Necha so'm? 240 ming so'm. 240. Qayt berdilar. Ha. Ketyapti, nega ketdi bu? Birini sapoz. Birini sapozga ketdi. Ana betonlarning chizim aslida 30 ming so'm. 30 ming so'm birar. 30 ming so'm. Telefon nomerini aytib qo'y, birar kuni. 99 dan. Aha. 671-1400 99 dan 755-1400 ha. Ekranga biraz qoldiramiz. Yaxshi. Endi bu yog'ini bilib tushiramiz, mana og'och bog'och nomlardan. Shipr nechasi bilan shipr? Shipr 60 ming so'm. Ha, shipr. Bo'lishi necha bu? 60 ming so'm. Necha yerdiki bu? Toshkentski. Toshkentski, ha? Bu birov 60 ming so'mmi? Baqalar kelishtirib berdi tag'mi? Kelishtirib qaytdi. Oyog'i, miyog'i bari bir narsa qo'bu. Bir narsa. Qanday u? Hajaq to'g'ri. Bir fond, fondni aytib bering. Abloshkaga.